Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi video rolikimiz esa sarmoyasiz Bitcoin va boshqa kriptovalyutalarni ishlashni ko'rsatib o'tamiz. Shuningdek, sayt manzili video opsionalida yozib qoldiraman. O'sha yerdan kirib ro'yxatdan o'tishingiz mumkin. Mablag' ishlash uchun juda ham qulay saytlardan biri hisoblanadi. Chiqarib olish ham juda ham oddiy. 8 soat ichida hisobingizga tushirib beriladi va boshqa bir qancha ishlash mumkin bo'lgan imkoniyatlari keng hisoblanadi. Birinchi navbatda saytdan ro'yxatdan o'tib olamiz. Ro'yxatdan o'tish uchun yuqoridagi belgini tanlab o'tamiz. Tanlaganimizdan so'ngra quyidagi bo'lim ochiladi. Bu yerdan esa ikkinchisini tanlaymiz, ya'ni ro'yxatdan o'tish bo'limiga kirganimizdan so'ngra barcha ma'lumotlarimizni to'ldirib olishimiz kerak hisoblanadi. Ya'ni foydalanish uchun biror bir nom tanlashimiz va shuningdek elektron pochta manzilimizni yozamiz. Bu yerga esa parol yaratamiz. Parolni takrorlaymiz. Va so'ngra captchani o'zgartirishimiz ham mumkin. Ya'ni siz o'sha captchani tushunmaydigan bo'lsangiz, recaptcha bo'limini tanlab, shu captchadan foydalangan holatda ro'yxatdan o'tib olishimiz mumkin. Endi esa bu yerga ham galichka qo'yamiz va mana bu tugmani tanlab, zaregistrovatsiya tugmasini tanlab o'tganimizdan so'ngra ro'yxatdan o'tib olamiz. Ro'yxatdan o'tish tugmasini tanlaganimizdan so'ngra elektron pochta manzilimizni tasdiqlash uchun quyidagi tugma paydo bo'ladi. Отправить подтверждение shu tugmani tanlaymiz. Tanlaganimizdan so'ngra elektron pochta manzilimizga xabar jo'natadi, ya'ni bu pochta o'zimizni ekanligini tekshirib ko'rib xabarni yuboramiz. Buning uchun o'zimizni elektron pochta manzilimizga kiramiz. Elektron pochta manzilimizga kirganimizdan so'ngra quyidagi tugma hosil bo'ladi, ya'ni shuni tanlaganimizdan so'ngra to'g'ridan to'g'ri elektron pochta manzilini tasdiqlagan hisoblanamiz. Tasdiqlab bo'lganimizdan so'ngra o'zimiz yaratgan pochta va parolni teramiz va captchadan o'tgan holatda ish joyimizga kirib olishimiz mumkin. Mana asosiy ish joyimizga kirib oldik. Kirib olganimizdan so'ngra sovg'a sifatida bizda quyidagi miqdorda mablag' beriladi, ko'rishingiz mumkin va boshqa ma'lumotlarni doimiy ravishda kuzatib borishimiz mumkin. Bu yerda esa mablag' ishlashni asosan ikkita yo'li mavjud, ya'ni biz reklamalar ko'rganimiz uchun mablag' ishlashimiz va shuningdek har soatda bonus olib mablag' ishlashimiz mumkin. Reklama ko'rishni mana bu tugmani tanlaymiz. Tanlaganimizdan so'ngra quyidagi reklamalar bo'limlari chiqishni boshlaydi, ya'ni bir qancha reklamalar mavjud. Bu yerda ko'rsatib qo'yilgan. Ko'rib turganingizdek, reklamalar ko'rsatilgan va narxi ham ko'rishimiz mumkin va necha soniya shu saytda turishimiz ko'rsatilgan. Reklama ko'rish uchun yuqoridagi ko'rsatilgan nomni ustiga bosamiz. Bosganimizdan so'ngra to'g'ridan to'g'ri o'sha reklama ko'rish mumkin bo'lgan saytga bizni olib boradi. Shu saytda 10 sekund turishimiz kerak. 10 sekund turganimizdan so'ngra to'g'ridan to'g'ri hisobimizga o'sha kerakli bo'lgan satoshlar tashlab beriladi. Mana ko'rib turganingizdek, o'sha boshqa saytga yubordim. Ya'ni boshqa saytlarni reklama qilib ham ishlash mumkinligini ta'kidlab o'tmoqchi bu orqali. Endi esa asosiy o'sha saytimizga qaytamiz, ya'ni birinchi reklama ko'rayotgan saytga qaytamiz. Qaytganimizdan so'ngra ko'rib turganingizdek, hisobimizga 4 satoshi qo'shib berildi. Shunday qilib ishlashingiz mumkin. Endi esa yuqorida nastroyka bo'limi bor, bu yerdan ham to'liq kuzatishingiz mumkin. Bu yerga kirganimizdan so'ngra ikkinchi bo'lim, ya'ni kran bo'limi orqali mablag' ishlashimiz mumkin, ya'ni mablag' ishlashni ikkinchi usul hisoblanadi. Bu yerga kirganimizdan so'ngra mana bu tugmani tanlab ishlashimiz mumkin, ya'ni Bros va Vigray bo'limi ko'rsatilgan va pastda qancha satoshi tushishi mumkinligi ta'kidlab o'tilgan, ya'ni deyarli 500 ming satoshgacha ishlashingiz mumkin, ya'ni chiqishi bu o'ziga bog'liq hisoblanadi. Shu yerdagi son chiqsa, o'sha son hisobingizga qo'shiladi. Tanlaymiz. Tanlaganimizdan so'ngra captchani o'zgartiramiz. Ya'ni qaysi captchani tushunadigan bo'lsangiz, o'shandan foydalanganingiz ma'qul hisoblanadi. Bu yerdan esa tanlaymiz. Tanlaganimizdan so'ngra pastdagi Reshit Captcha Roll tugmasini tanlaymiz. Ko'rib turganingizdek, hisobimizga mablag' qo'shildi. Yana 1 soatdan so'ngra kirib ishlashimiz mumkin. Endi esa asosiy sahifadan ham foydalanib doimiy ravishda ko'rib borishingiz mumkin, ya'ni bu asosiy sahifa hisoblanadi. Kirganimizdan so'ngra qancha mablag' ishlaganimiz va boshqa ma'lumotlarni kuzatish uchun xizmat qiladi. Asosiy sahifa ko'rib turganingizdek hisobimizdagi mablag'ni ko'rsatmoqda. Endi esa yana shu tugmani tanlaymiz va mablag' chiqarishni ko'rsatib o'tamiz. Mablag' chiqarish juda ham oddiy va qulay hisoblanadi bu yerda. Endi esa mablag' chiqarish uchun
quyidagi tugmani tanlashimiz kerak hisoblanadi. Bu yerdan esa izimat tugmasini tanlaymiz. Tanlaganimizdan so'ngra chiqarib olish mumkin bo'lgan bir qancha bo'limlarni ko'rishimiz mumkin. Bu yerda esa mablag' chiqarish mumkin bo'lgan kashloklarni ko'rishingiz mumkin. Agarda siz Bitcoinga chiqaradigan bo'lsangiz, 30 ming satoshi bo'lgandagina chiqarishingiz mumkin. Litecoin bo'lsa 10 ming, Dogecoin ham 10 ming satoshini tashkil qiladi va Payeer USD ham 10 ming, rubl ham 10 mingni tashkil qiladi. Ya'ni qaysi biriga chiqarmoqchi bo'lsangiz, o'shani tanlaymiz. Misol Payeer dollarda chiqarmoqchi bo'lsak, tanlaymiz. Tanlaganimizdan so'ngra birinchi navbatda qiladigan ishimiz Payeer kashlok manzilini yozamiz. Va chiqarmoqchi bo'lgan summani yozamiz, ya'ni misol tariqasida ko'rsataman, agarda biz dollarda chiqarmoqchi bo'lsak, yozamiz, qancha 10 ming satosh bo'lsa, deyarli 1 dollar 15 sentni tashkil qilar ekan. Bu yerda esa o'zi konvertatsiya qilib chiqarib, o'tkazib berishda foydalanishimiz mumkin hisoblanadi. Ma'lumotlari ko'rsatilgan, shunday qilib chiqarib olishingiz mumkin. Chiqarib olish ham oddiy, deyarli 8 soatda hisobingizga kelib tushadi. Asosiy menyuga qaytamiz. Qaytganimizdan so'ngra bu yerda o'sha boshqa reklamalar qo'yib, biror proyektingiz bo'lsa, o'sha yerda klientlar jalb qilishingiz mumkin hisoblanadi. Istoriya, ya'ni chiqarilgan tarixlarni ko'rishingiz va depozit qo'yishingiz mumkin. Va shuningdek hamkorlik bo'limi bor, ya'ni boshqalarni taklif qilib, mablag' ishlashingiz mumkin hisoblanadi. Bu yerda ko'rsatib qo'yilgan taklif qilish uchun o'sha adresni kopiya qilasiz va boshqalarga yuborasiz va ularni taklif qilib yanada qo'shimcha daromad olishingiz mumkin. Deyarli 10% ni tashkil qilsa kerak, aniq ko'rsatilmagan. Va shunday qilib doimiy ravishda kirib mablag' olishingiz mumkin. Bonus sifatida ham birinchi kirganingizda mablag' beriladi va boshqa ma'lumotlarni ham o'zingiz doimiy ravishda kuzatib borishingiz mumkin. Videorolikimiz shundan iborat edi. Videorolik sizga ma'qul bo'lgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Videoni keng tarqalishi va barcha insonlar ko'rishini like bosing. Keyingi videolargacha sog'omon bo'ling.